Germaniyaning Essen shahrida Xitoy zulmiga qarshi namoyish o'tkazildi va bayonot e'lon qilindi. Germaniyaning Essen shahridagi Uyg'ur va Turk tashkilotlari birlashib o'tkazgan namoyishda Xitoyning irqiy qirg'inchilik va assimilyatsiya ilib berayotganligi ayblandi. Namoyishda e'lon qilingan bayonotda Xitoydan bu insoniyatga qarshi jinoyatini to'xtatish talab qilindi. Xalqaro jamiyat Xitoyga besim tushirishga chaqiriq qilindi. Qo'llarida oy yulduzliq ko'k va qizil bayroqlarni ko'targan namoyishchilar Xitoyning irqiy qirg'inchilikka qarshi shuarlarni to'ladi. Xitoy Uyg'urlar qamalgan yig'ilish lagerlariga doir hujjatlarni yo'qotmoqda. Sharqiy Turkistondagi yig'ilish lagerlariga aloqador ishki hujjatlar xalqaro taratqularda oshkorlangandan keyin Xitoy doiralari kontrollikni kuchaytirdi. Eginlikcha Xitoy partiyasining markaz va yerlikdagi amaldorlarining qatnashishi bilan Urumchida o'tkazilgan yig'inda hujjatlarning yana oshkorlanib qilishiga qarshi tadbirlar muzokara qilingan bo'lib, yerlik doiralarga yozma hujjatlarni yo'qotib etish va mazmunlarni o'chirish qatorliq yo'l yo'riqlar tushirilgan. Bu yig'inlar Nyu-York vaqt kezdi Xitoy davlat raisi Xi Jinpingning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmonlarga qarata qat'iy rahim qilmanglar deganlik yozilgan maxfiy hujjatlarni oshkorlagandan keyin o'tkazilgan. Donliq futbolchi Mas'ud O'zil ommaviy taratqularda Xitoyning Sharq Turkistondagi musulmonlarga tutgan muomalasiga qarshi uchur e'lon qilgandan keyin u top o'ynayotgan Arsenal klubi Xitoyning Weibo to'g'rida bir bayonot e'lon qilib, o'zining e'tiqodlarining o'zining shaxsiy qarshi ekanligini, Arsenal klubining siyosatga aralashmaslik prinsipiga amal qiladiganligini bildirdi. Lekin klubning Twitter va Facebook hisoblarida va boshqa tildagi torbatlarda bu bayonot e'lon qilinmadi. Shuning bilan birga Xitoyning Yer shari vaqt gazetini o'z ichiga olgan nurg'un taratqu va torbatlari o'zining Sharq Turkiston haqidagi so'zlariga norozilik bildirdi. Yana bir tarafdan dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar ommaviy taratqularda Mas'ud O'zilni qo'llash faoliyatiga ovoz qo'shdi va uning rahmatini bildirdi. Xitoy an'anaviy tibobatida va girim buyumlarda ishlatiladigan Ejio nomli hayvonot ilmiga bo'lgan ehtiyojining eshishi bilan Braziliyadagi eshak iste'moli tahdidga duch kelgan. Mutaxassislarning bayqashicha, Xitoyda yiliga 100 ming eshak dori ishlab chiqarish uchun o'ldiriladigan bo'lib, Braziliyada 5 yil ichida eshakning nasli qurishi mumkin ekan. Eginlikcha Xitoyda yiliga 5 million eshak terisi iste'mol qilinadi ekan. Osiyo bozorida terining yakka bahosi 23 ming TLga yetadi ekan. Yangi Zelandiyaning shimolidagi Vakari yanartig'ida bu haftaning 5-ida yuz bergan portlash sababli hayotidan ayrilganlar soni 15 ga yetdi. G'avvoslarning yo'qolib ketgan bir kishini qutqizish uchun dengizda izlash xizmatini davomlashtirayotganligi bildirildi. Yangi Zelandiyaning shimolidagi Vakari yanartig'ida 9-dekabr yuz bergan vulqon portlashi sababli mazkur oroldagi 47 kishidan 39 nafar yo'tkalgan bo'lib, 8 kishi qopsilib qolgan.